alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, mana bunday qo'y, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari. Bugun sanamizga 7-noyabr hafta kuniga juma, hammangizga fayzli barakatli bo'lsin. Videomiz ekishga oldin biz eksperiment o'tkazamiz deb video joylagandik. Mana bugun shu eksperimentimizni boshlamoqchimiz. Ko'rib turibsizlar? Toza Surxondaryoni Hisori qo'chqoridan bitta olib tanladik. Hozir ikkinchisini ham ko'rsatamiz. Bu qorasi. Shuni hozir sizlarga to'liq obzorini, bo'ylarini va necha kilogramm chiqishini video davomida berib boramiz. Va 60 kun mobaynida necha kilo semirdi va bo'yi qanchaga o'sdi, hammasini to'liq ma'lumotlarni sizlarga beramiz. 2 oy davomida bizni kuzatsalaring nech pul foyda qildi va nech kilogramm qo'shdi va nech kilogramm yem yedi, qanaqa yem, mayda chudalargacha har kuni davomiy ko'rsatib boramiz. Unda hurmatli obunachilar, buni birinchi o'lchab olamiz. O'z taramizni chiqardik. Hozir qo'ydi o'zim ko'tarib tushaman. Tushunarli bo'lishi. Qo'yimiz kattagina. Bismillah. To'xta. O'z vesimizni tortib tarani bosib qo'yamiz. Meni vesim endi chiqmaydi. Qo'yni ko'tarsam necha kiloligi bilinadi hozir. Qo'y bilan chiqaman. Qo'ying. Ko'ringchi. Kiloga 54 kilo. 54 kilogramm. Endi bo'ylarini o'lchaymiz. Abrorlik. Bo'ylari to'g'ri turingchi. Bo'ylari 80. 80 emas, 76. 76 ga o'lchaveraylik mana. Bo'ldi, 76. 76 ga bu qo'yimizni bir oy davomida necha kilogramm qo'shdi va bo'yi necha santimetrga o'sganligi va qanaqa yem yeb borishlarini to'liq har kunlik videomizda qo'yib boramiz. Hozir shular nima yeyishi bo'yicha va yemlari bo'yicha to'liq ma'lumotlarni beramiz. Hozir ikkinchi qo'yimizni ham olib chiqib tortib olsak, video davomini ko'rib kuzatib turasizlar. Endi buni bitta belgi qo'yib qo'yish kerak edi. Keyin ikkinchi qo'yimizni olib chiqdik qoradan. Ko'rishlaring mumkin. Bu qo'yimiz sariq. Endi nimaga sariq tanladik? Kimdir qora boqishi mumkin, kimdir sariq, arashan. Endi qora bilasizlar, sori bo'ladi. Boqishdan beradi. Bu ham toza arashan emas, lekin gibrid variantida arashan sifat. Ko'rib turibsizlar? Qo'ydi oyoq qo'li uzun va uzunasiga ham uzun. Ko'p odamlar qo'y olishda adashadi. Qo'ydi kalta qo'ydan olib qo'yishadi. Qo'ydi uzunligiga ham ahamiyat berish kerak-da. Chunki qo'y o'sadigan va go'sht qiladigan narsada. Yemni beraversalar, yeb chichaversa foyda qilmasligi ham mumkin. O'shaning uchun qo'y olishda ko'ti boshiga qarab uzun qo'y olish kerak. Ama qo'yni ko'ryapsizmi, tomirlarini kattaligini. Mana but-but, quloqlari butun. Atayna shunaqasini tanlab olib chiqdik. Akalar, endi buni hozir bo'yini va kilogramm, necha kilogrammligini video davomida hozir qo'yib boramiz. Faqat sizlar uzoqlashmasdan kommentariyaga o'z nima deydi? Fikrlaringni, boshqa nimadir muammo bo'lsa, o'z bir-birimizdan fikr almashsak yaxshi bo'ladi. Biz ham qo'ldan kelgancha savollarga javob beramiz. Sizlar ham bilsalaring, qo'yda qanaqasidan boqish kerak, nima berib boqasizlar, to'liq yozsalaring bizga ham ancha tajriba bo'ladi, manfaatli bo'ladi hammamizga. Qo'yni ko'rib turibsizlar, unchalik
qo'y yomon holatda emas. Hozir ham yaxshi holatda. Qo'yni tekizligi ko'rib turibsizlar. Dumba ham tekis kelgan. Bo'yni uzun, oyog'i uzun, qo'llari kelishgan. Mana kasagi bor. Kasagiga ham qaraydi qo'ydi kattaligi. O'shasiga ham ahamiyat berasizlar. Endi hozir buni tortamiz a. Yaqinroq olib kelib turamiz. Bismillah. Yo'q, 48 kilo emas, boshqa qilib torting. 50 kilo chiqyapti. 48 kilo. Endi tarozini o'lchab oldik. Buni o'lchaymiz. Endi xato kamchiliklarga ahamiyat bermaysizlar, ishchiligimiz uchun ozgina qiynalyapmiz. Bo'ylari buni hozir ko'ramiz. Bo'yi necha? Bu ham 60 70 76 ekan. 76 bir xil ekan. Endi buni har kunlik yeyotgan yemini va olib borilayotgan muolajalarini kunlik qo'yib boramiz. Endi bularga ko'rib qo'yganmiz, kelganiga 1,5 oy bo'ldi. Lekin shundan shag'iga endi qo'raga olib kirdik. Bularni ikkitasini отдельно boqib sizlarga har kunlik yeyotgan yemini va kilogrammini o'lchab turamiz. Endi kilogrammini har kun emas, 2 haftada 15 kunda bir o'lchaymiz. Necha kiloga qo'shdi va necha santimetr o'sganini. Qo'llab turasizlar hozir yeyotgan yemini va hashaklarini bilgan tajribamizdan kelib chiqib sizlarga havola qilamiz.